Hech qachon farzandingizni amma xolasini, qo'shnini, sinfdoshlari bilan solishtirmang. Farzandingizni kechagi o'zi bilan solishtiring. Farzandingiz qara o'rtog'ing sendan chiroyli yozar ekan yoki qara sinfdoshing sendan yaxshi o'qiyapti deganingizda to'g'ri, siz bolaga motivatsiya bermoqchi bo'lasiz. Aslida bola bu unaqa tushunmaydi. Men yomon ekanman, shuncha harakat qilsam ham bilishmayapti deb u o'zidan xafa bo'lishni boshlaydi. Yoki bu bolani temperament, xarakteriga qarab bir umr o'zini yaxshiligini, uni kerakliligini isbotlab yashamoqchi bo'ladi. Bu borib emotsional yonib bitishga olib keladi. Bolani o'zi bilan solishtirish kerak. Qara o'qishni bilmasding, hozir katta kitoblarni o'qishni boshlading. Sonlarni yoza olmasding, qiyin masala va misollari yetishni boshlading deb ruhlantirishimiz kerak. Uni kuchli taraflariga e'tibor qaratishimiz kerak. Farzand o'zini qadrliligini his qilib yashasin. Uni borligi uchun qadrlashimizni, bahosi uchun emas, uni bori uchun yaxshi ko'rishimizni his qilsin.